kalamız, babi uy soğuk. Kuyup gitken. Gaz ve elektr ta'minotidagi uzilishlardan norozi o'zbekistonliklar yana ko'chaga chiqdi. Bu safar norozilikni ifoda etish jiddiyroq tus olgan. Surxondaryoliklar elektr yo'qligidan noroziligini ko'chaning o'rtasida balon yoqib namoyish etgan. Ayni kayfiyatdagi qo'qonlik ayollar ko'chani to'sib qo'yishga uringan. 27-28 dekabr kunlari mamlakatning turli hududlarida energiya taqchilligiga qarshi norozilik aksiyalari bo'lib o'tgan. 27 dekabr kuni ijtimoiy tarmoqda paydo bo'lgan video tasvirlarda katta yo'lning o'rtasida 10 ga yaqin avtomobil balonlarini yoqayotgan odamlar ko'rinadi. Turli manbalarda videolarga berilgan izohlarda holat 27 dekabr kuni Surxondaryo viloyatining Muzrobod tumanida yuz bergani aytiladi. Surxondaryo viloyati Muzrobod tumani Obihayot mahallasida deyarli bir sutka davomida chiroq bo'lmaganligi uchun xalq norozilik bildirib ko'chaga chiqdi va balonlarni yoqib yubordi deb yozgan Telegramdagi Tentak Minds kanali. Tarqalgan videolarning birida elektr ta'minotidagi muammolar yuzasidan tegishli joylarga qo'ng'iroq qilingan bo'lsa-da, mutasaddilar svetsiz qolgan mahallaga kelmagani to'g'risidagi so'zlar quloqqa chalinadi. Muzrobod tumani hokimligi 28-dekabr kuni ushbu xabarlarni tasdiqladi. Haqiqatdan 25-dekabr kuni tumanning Obihayot mahallasida quvvati 630 kilovolt amper kuchlanishga ega bo'lgan transformator ishdan chiqqan bo'lib, 26 dekabr kuni viloyat elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati tomonidan quvvati 400 kilovatt amper kuchlanishga ega bo'lgan ta'mirlangan transformator ob-havoning noqulayligi, kuchli dovul va qor yog'ishi natijasida yaroqsiz holatga kelgan deyiladi hokimlik bayonotida. Rasmiy xabarda aytilishicha, transformatorning ishdan chiqishi ortidan Obihayot mahallasidagi 545 xonadondan 165 tasi elektrsiz qolgan. Hokimlik norozilik yuz bergan kunning o'zidayoq mahallada yangi transformator o'rnatilib, muammo bartaraf etilganini ma'lum qilgan. Mana Qo'qon shahridan olyapmiz. Hokimiyat atrofida yashovchi ayollar yo'lni to'sishyapti. 28-dekabr kuni ijtimoiy tarmoqda yana bir video tarqaldi. Videoda 10 dan ortiq ayollar yo'lni to'sib qo'yishga urinayotgani ko'zga tashlanadi. Kadr ortidan berilgan izohda Qo'qon shahar hokimligi binosi atrofida yashovchi ayollar gaz va svet yo'qligidan noroziligini ana shunday usulda ifoda qilayotgani aytiladi. Videoda ayollar shuningdek yo'ldan o'tmoqchi bo'layotgan mashinalar haydovchilarga qarata o'zlarini urib ketishlari mumkinligini ta'kidlaydilar. Urib ketishingiz mumkin bemalol. To'yib ketganmiz, babi uy sovuq. To'yib ketganmiz. Mana bir pastda ichki ishlar xodimi keldi. Hozircha Qo'qonda yuz bergani aytilgan holat yuzasidan rasmiylarning munosabati ko'zga tashlanmagan. Dekabr oyining boshida Buxoroning Buxoro va Qorako'l tumanlari hamda Andijon shahrida ham mahalliy aholi energiya ta'minotidagi uzilishlarga norozilik sifatida yo'llarni to'sib qo'ygan edi. O'zbekistonda sovuq kunlar boshlanishi bilan energiya ta'minotida o'tkir muammolar boshlanishi ko'p yillardan beri odatiy holga aylanib qolgan. Rasmiy ma'lumotlarda birgina elektr energiyasi uzatuvchi infratuzilmaning 60% eskirib ketgani hamda energiyaga bo'lgan talabning yildan yilga oshib borayotgani tufayli bunday muammolar yuzaga kelayotgani aytiladi. O'tgan yil ham Qoraqalpog'iston, Sirdaryo va Farg'onada elektr, tabiiy gaz ta'minotidagi uzilishlar hamda zapravkalarga gaz berilmayotganidan norozi aholi yo'llarni to'sib qo'ygan edi. Mamlakat 2020-yilda tabiiy gaz eksportini 78%ga qisqartirgan bo'lsa-da, joriy qishda muammolar yumshamagan. Bir vaqtning o'zida kuzatuvchilar foydalanilgan energiya uchun to'lov tizimidagi muammolar ortidan aholini energiya bilan barqaror ta'minlash uchun zaruriy infratuzilmani yangilashga mablag' yetishmasligi haqida gapiradi. Rasmiylarning ma'lum qilishicha, mamlakatda birgina elektr energiyasi bo'yicha qarzdorlik 3,5 trillion so'mga yetgan. Aholining svetdan qarzdorligi 2 trillion so'mdan oshib ketgan.